Brokoli karamdoshlar oilasiga mansub bir yillik o'simlik. Gul karamning o'zgargan turi hisoblanadi. Janubiy Italiya brokolini vatani bo'lib, qadimgi Rimda uni 2000 yil oldin ham yetishtirilgan. Bu ekin Italiyadan Vizantiyaga, keyinchalik esa boshqa Yevropa davlatlariga keng tarqalgan. Amerika Qo'shma Shtatlarida karamning bu turi 1925-yildan beri ekib kelinadi va bugungi kunda maydoni gul karamnikidan ham ko'payib ketgan. Hozirgi vaqtda brokoli yetishtirish Yaponiya, Italiya, Germaniya, Angliya, Fransiya, Kanada, Shvetsiya, Polsha, Rossiya, Ukraina va boshqa mamlakatlarda sezilarli darajada ko'paygan. Mamlakatimizda brokoli noan'anaviy kam tarqalgan sabzavot ekinlariga kiradi. Uni ayrim havaskor sabzavotkorlar cheklangan miqdorda yetishtirib, supermarket hamda bozorlarda sotmoqdalar. Brokoli karamini boshchalari va yosh poyalari yangiligicha va qayta ishlangan holda ishlatiladi. Ularni yosh shoxchalari qaynatilib, qovurilgan holda sho'rvalarga solinganda juda mazali bo'ladi. Turli taomlarga ishlatishdan oldin brokolini yo'g'on poyalar olib tashlanib, sho'r suvda qaynatib olinadi. Uning yosh bargi va o'zagi turli taomlar tayyorlashda foydalaniladi. Brokolining yangi yosh barglari mazasi ismaloq bargli karamlar mazasiga tenglashtiriladi. Brokolidan ko'plab taomlar tayyorlash mumkin. Jumladan, brokoli solingan qo'ziqorinli salat, o'simlik yog'i solinib tayyorlangan brokoli salati va boshqalar. Uning mahsuloti boshqa karamlarga nisbatan tez hazm bo'lishi bilan ajralib turadi. Brokoli karamda ko'plab uglevodlar bo'lib, uning poyalari qandga boy. Oziq-ovqatda brokolini mustaqil iste'mol qilinishi erta qarish oldini oladi. Brokoli karamini kelib chiqishi, morfologik belgilari va tashqi muhit omillariga bo'lgan munosabati gul karamga o'xshashligi mamlakatimizda uni yetishtirish istiqbolli ekanligini ko'rsatadi. Karamning bu turi boshchalari tarkibida yodning biologik shakllari mavjud bo'lib, u qalqonsimon bezga bu elementni radioaktiv izotoplarni tushishiga to'sqinlik qiladi. Shakllangan iste'mol uchun tayyor karam boshchalaridagi changlar tibbiyotda qimmatli davolash mahsuloti sifatida ishlatiladi. Brokoli karamining bo'g'im kasalliklarida qanday foydali jihatlari bor? Bu haqda mutaxassis fikrlarini tinglaymiz. Tabiiy mahsulotlarda misol uchun mana brokoli karamimiz bor, bilasizlar. Yashil karamladoshlar guruhiga kiradi, bir yillik o'simlik hisoblanadi. Aynan shu karamimiz bo'g'im kasalliklarini davolashda juda yaxshi ko'radi. Chunki uni tarkibida mana yallig'lanishga qarshi bo'ladigan vositalari, mikroelement tuzlari va temir mahsulotlari, kaliy, magniy, fosfor va selen mahsulotlari ham bor. Bilasiz, mana selenimiz immunitetni ham oshirish xususiyatiga ega. Brokoli karamimiz bundan tashqari yurak qon tomir kasalliklarida, oshqozon ichak kasalliklarida, qand kasalliklarimizda mana bilasiz, qandli diabet 1-2 tur kasalliklarimiz bor. Bunda bu mahsulotimizdan foydalanish juda yaxshi foyda beradi. Bundan tashqari oshqozon ichakni tozalash, misol uchun mana ozish maqsadida yoki har xil kasallikni davolash maqsadida medikamentoz dori vositasida oshqozon ichak faoliyati buziladi. O'shaning uchun bu mahsulotimizni iste'mol qilsak, birinchidan oshqozon ichak faoliyatini ta'minlash, qayta tiklash xususiyatiga ega, ikkinchidan immunitetni oshirgan holda butun qon tomirlarida bo'ladigan aterosklerotik bileşkalarni tozalash xususiyatiga ega bo'ladi. Bu mahsulotimizni yeyish tartibi ham bor. Foydali jarayon bo'lgandan keyin o'zi bilan birgalikda foydasiz, ya'ni zararli tomonlarini olib boradi. Birinchidan zararli tomonlarini tushuntirib berishni aytib o'taman, chunki bu mahsulotimiz termik faoliyatdan yaxshilab o'tkazgandan keyin iste'mol qilish ma'qul hisoblanadi. Ikkinchidan mahsulotni o'zi bilgan holatda qovurib yeyish yoki o'zini yeyish zararli hisoblanadi. Chunki bu mahsulotimiz tarkibida kislotalik miqdori oshganligi sababli oshqozon ichak yara kasalligini yoki oshqozon ichak kasalligi bo'lgan kasallik qo'zitish xususiyatiga ega. Chunki oshqozon tarkibida kislotalik muhiti bor, shuni oshirib yuboradi. Ikkinchidan operatsiya bo'lgan kasallarimizda mumkin emas. Chunki bu jarayonda yara faoliyati yanada ochib ketishi mumkin. Yana bitta nozik jarayoni bor. Bu mahsulotimizni ko'pincha mana balog'atga yetgan o'sish jarayoni bo'ladi. Bu bolalarimizda, qizlarimizda o'sha payti ko'proq iste'mol qilishsa, bu nojo'ya ta'sirlarga olib keladi. Ya'ni o'sish gormoniga xalaqit qilgan holatda o'sishni kamaytirishi mumkin. Chunki bu mahsulot
qalqonsimon bez mana ishlab chiqarish faoliyati oshib ketishi mumkin yoki nazoratdan chiqib ketgandan keyin kamayib ketish xususiyatiga ega. O'sha 3 ta asosiy qarshi ko'rsatmada bu mahsulotni iste'mol qilish umuman mumkin emas. Endi bu mahsulotimiz qanday qilib iste'mol qilish mumkin? Mana har xil mahsulotlar bilan birgalikda iste'mol qilishimiz mumkin, chunki buni tarkibida kalsiy, magniy, temir, fosfor va boshqa hamma vitaminlarimiz, PP, C vitaminlarimiz ko'proq hisoblanadi. Yana ko'p mahsulot sifatida tarkibi bo'yicha yod ko'p hisoblanadi. Chunki bu dengiz mahsuloti hisoblanganligi sababli yod miqdori juda ko'p hisoblanadi. Endi bu mahsulotni qanday iste'mol qilish kerak? Bu mahsulotni shunday olib turib issiq suvda yuvish mumkin emas. Bu suvni olinadi va ichiga namakop suv deymiz. Ichiga tuz solinadi va yarim soat 45 minutga ivitib qo'yiladi. Keyinchalik olib bu mahsulotni ildiz va yaproq qismi bor. O'sha ildiz olib tashlangandan keyin iste'mol qilishga yaroqli hisoblanadi va mahsulotni iltimos olgan paytingizda yashilligiga e'tibor qilish shart va zarur. Sarayish jarayonlari yoki qorayib ketish jarayoni bo'lishi kerak emas. Chunki bu agar qoraygan, saragan bo'lsa, bu mahsulot zararli hisoblanadi. Brokoli mahsulotimiz, mevamiz bu karamdoshli oilasiga mahsus bo'lgandan keyin buni tarkibi oksil jihatidan tuxum bilan solishtirganda yuqori darajaligiga ega. Brokolini oksili tarkibi bo'yicha boshqa mahsulotlardan farq qiladi, chunki bu tez hazm bo'lib ketayotgan mahsulotimiz hisoblanadi. Chunki oshqozon ichak faoliyatida kletchatka juda asosiy o'rin egallaydi. Bu kletchatka mahsuloti bu mahsulotimizda ko'p bo'lganligi sababli juda yaxshi foydasini beradi. Bundan tashqari bu mahsulotda vitamin C, PP, B vitaminlari, sink, temir va har xil mineral tuzlardan iboratdir. Mineral tuzlar ichida natriy, kaliy, magniy tuzlar bo'lganligi sababli bu organizmda har xil bo'ladigan shishlarni kamaytirish xususiyatiga ega. Ayniqsa bo'g'im kasalliklarida bo'ladigan tishlarga juda yaxshi ta'sir ko'rsatib, bo'g'imlardagi tishlarni kamaytirish xususiyatiga egadir. Bundan tashqari organizmda erkin yuradigan radikallarni o'ziga bog'lab olgan holda organizmda zarar ko'rsatmasdan chiqib ketish xususiyatiga ega. Chunki erkin radikallar yoki boshqa kasalliklar asorati sifatida ham organizmda yig'ilib qoladi. O'sma kasalliklarimizni tasnifi bo'yicha yaxshi sifatli va yomon sifatli turlari bo'lganligi sababli bu mahsulotimizni statistik ma'lumotlar va chet el ma'lumotlari, ilmiy ishlar olib borgan va tasdiqlanganligi ko'rilgan. Chunki bu mahsulotimiz o'sma kasalliklariga qarshi bo'ladigan yod hujayralarni yemirish xususiyatiga egadir. Bundan tashqari bu o'sma kasalliklarning oldini olish maqsadida har xil profilaktik maqsadda ham iste'mol qilsa juda yaxshi maqsadga muvofiq bo'lardi. Kosmetologik faoliyatda olib boriladigan shifokorlarimiz bu mahsulotdan ko'p foydalaniladi, chunki bu mahsulotimiz o't, jigar, oshqozon ichakda bo'ladigan har xil o'zgarishlar va tozalash uchun ko'p iste'mol qilishadi. Undan tashqari har xil yuzga niqoblardan ham foydalaniladi. Bu kasalliklarimizda mana qosh, kipriklar to'kilishi, tirnoqlar to'kilishi yoki soch to'kilganda ham bu mahsulotimizni ko'proq iste'mol qilsa yoki mahalliy ravishda foydalanishda, yuzga niqob holatida yoki shunga o'xshash jarayonlarda foydalansa, bu mahsulotimiz yaxshi ta'sir ko'rsatib, tirnoqlarni tinishtirib, yuzni tinishtirib, tozalash xususiyatiga ega hisoblanadi. Bu mahsulotni iste'mol qilganimizda ko'proq 1 oy yoki 1,5 oy iste'mol qilinsa, o'z faoliyatini ko'rsatib bera oladi. Yurak qon tomir kasalliklarida, misol uchun mana aterosklerotik kasalligimiz bor. Qon tomirda aterosklerotik bilashkalar yig'ilishi natijasida bu kasallik o'z belgilarini ko'rsatadi. Bu brokoli karamimiz tarkibida tiamin miqdori ko'p bo'lganligi sababli mana shu aterosklerotik bilashkalarni eritish xususiyatiga egadir. Bu brokoli karamimizni har doim o'zini iste'mol qilaversa, odamga yoqmay qolishi ham mumkin. Shuning uchun bu mahsulotimiz har xil salatlar, sharbatlar yoki biron bir ovqat yonida qo'shimcha ravishda iste'mol qilish mumkin.
mana endokrinologik kasalliklarimiz, semirish, bo'y o'sishi va shunga o'xshagan kasalliklarimizni endokrinolog maslahati ostida iste'mol qilgan ma'qulroq. Chunki yuqorida aytib o'tgan qarshi ko'rsatmalarim, bu mahsulotning zararli tomonlarini yana bir marta eslatib o'tishim zarur.